Assalomu alaykum aziz do'stlar, assalomu alaykum hurmatli futbol sevar yurtdoshlar. Sizlar Euro-UzB futbol kanalidasiz. Tezkor xabarlar va ajoyib ma'lumotlar bilan men Jafar. Do'stlar, bugun sizlar bilan O'zbekiston terma jamoasi va Eldor Shomurodov haqida gaplashamiz. Videoni boshlashdan har doimgidek bitta iltimos, kanalga obuna bo'lib, yangi bo'lsangiz, bitta like bosib qo'ysangiz juda ham xursand bo'lardim. Biz esa videoni boshladik. Do'stlar, 10-dekabr holatiga ko'ra FIFA reytingi yangilandi va O'zbekiston terma jamoasi 85-o'rinda qoldi. Tepaga ham, pastga ham ko'tarilmadi. Shu o'rinda sizlarga FIFA reytingining 1-o'rindan 10-o'ringacha bo'lgan davlatlarni eslatib o'tmoqchi edim. 1-o'rinda Belgiya, 2-o'rinda Fransiya, 3-o'rinda Braziliya, 4-o'rinda Angliya, 5-o'rinda Portugaliya, 6-o'rinda Ispaniya, 7-o'rinda Argentina, 8-o'rinda Urugvay, 9-o'rinda Meksika, 10-o'rinda Italiya. Siz nima deb o'ylaysiz? Bu o'ntalikda qaysi mashhur davlatlar joy olishi mumkin? Masalan, uchun mani fikrimcha bu yerda Gollandiya yoki Xorvatiya bemalol joy olishi mumkin edi. Afsuski, oxirgi vaqtlar ko'rdinglar, Millatlar Ligasida uncha omadi chopmadi Xorvatiyani. To'g'ri, Gollandiya yaxshi o'ynayapti, lekin Gollandiya endi mana oxirgi 1 yil ichida endi formasini tiklab boryapti. Xo'p, endi esa Eldor Shomurodov haqida gaplashamiz, chunki do'stlar, 13-dekabr kun 13-dekabr, ha, 13-dushanba kuni Eldor Shomurodov jamoasi o'z uyida sobiq chempion, amaldagi chempion Juventusni qabul qiladi. Xo'p, o'sha Italiyadagi mashhur nashrlardan biri Dello Sport nashrining ma'lumotiga qaraganda, Eldor Shomurodov zaxirada qolishi mumkin Juventus bilan o'yinda. Skamako bilan Piazza asosiy tarkibdan joy olishi mumkin hujum chizig'ida. Chunki ko'rdinglar, Eldor Shomurodov oxirgi o'yinda ozroq o'yin o'xshamaganday bo'ldi, a Piazza Eldor Shomurodov o'rniga tushdi-yo va gol urishga muvaffaq bo'ldi. Balkim unaqa bo'lmasligi ham mumkin. Rolando Morano asosiy главный trener, balkim Eldor Shomurodovga yana imkon berish mumkin, ko'ramiz. Prinsipial shuni qilish mumkin, lekin yana ma'lumotlarga qaraganda klub xo'jayinlari, direktorlar Rolando Moranoga oxirgi imkonni berishyapti. Shu Juventusga qarshi hech bo'lmasa durangni qo'lga kiritish kerak, chunki baribir Juventus hozir xohlaymizmi, top klublardan bittasi, shuning uchun nasib bo'lsa u yana 13-dekabr kuni kuzatib boramiz. Siz nima deb o'ylaysiz? Eldor Shomurodov asosiy tarkibda tushadimi yoki zaxiradan maydonga tushadimi? Lekin nima bo'lganda ham nasib bo'lsa xudo xolisa maydonga tushishi kutilmoqda. Eslatib o'tamiz, agar siz o'yinni jonli efirda ko'rishni xohlasangiz, shuni opisaniyada va kommentariyada tushib, Jafar Zafarovich Telegram kanaliga obuna bo'lishni unutmang va Jafar Zafarovich YouTube kanaliga ham obuna bo'lib qo'ying. Do'stlar, bugungi ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. Video yoqmasa bitta like bosib qo'ying. Kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Yana qanaqa mavzular haqida, qanaqa jamoalar haqida, qanaqa futbolchilar haqida ma'lumotlarni olishni xohlaysiz, kommentariyada yozib qoldiring. Kelgusi videolarda uchrashguncha xayr, sog'omon bo'ling.